1960 yil Namangan viloyatining Mingbuloq tumani Jamashov qishlog'ida tug'ilganman. Ota-onam Novoy bo'lgan. Otam Bostonqul Jo'rayev Ulug' Vatan urushi qatnashchisi. 45-44 yil urushdan bir chap ko'zdan ayrilib qaytib kelgan. Onam uy bekasi bo'lgan. Ota-onam 5ta farzandni Novoychilik bilan katta qilgan. Tarbiyalab o'qitgan. Novoychilikni mehnati juda og'ir bo'lgan. Ana shu Novoy qarli kasbini ota-onamni mehnatini ko'rib, men Novoy bo'lmayman, o'qisam unda yengilroq ishda ishlayman deb o'qishga berilganmiz. Oilaviy sharoitimiz nihoyatda og'ir kechgan. 5 balani ota-onam o'sha ko'mirda, o'choqda, pechkada katta qilishgan. Mana hozirgi yoshlarimiz bitta guguch chaqsa gaz, bu jumrat bo'lsa sovuq suvlar bor. Nima deydi? Bitta nimani yoqsa chiroqlar yonadi, svet yonadi. Bizning paytimizda chiroqda o'tirganmiz. Svetlar bunaqa hozirgidek o'xshab chaqnab yonmagan. O'sha paytda biz ota-onamda Novoyda 2 soat 2-3 dan keyin uyqu nimani bilmaganmiz. Shu 2-3 da turib ota-onam meni nima qilgan, uyda erta darsingni qilib, erta uxlagin, erta turasan deb o'rgatgan. Keyin bizga shu harom bilan halolni ajratgan. Harom bilan halolni qanab ajratgan. Hatto bitta to'ylarga kirganimizda onam o'rgatardi. Biz ona nima olib keldingiz deb dasturxonani to'ylaganimizda yo'q, shasa olib kelmadim. Chunki bitta joydan tarekada turgan qanddan 4ta pechenye, 4ta qand olsa onam achchig'i kelardi. Begunoh bolasizlar, begunoh bolani rizqi senda yog'ib turadi. Ana shu men senga 4ta qand, 4ta pechenye olib kelsam, o'sha rizqing to'xtaydi. Meni olib kelganim yaxshimi, Xudoni bergani yaxshimi deb bizni quloqimizga sindirgan. 8da uxlardik kechasi. 8da yotib, ertalab turib 2-3 dan keyin soat 2-3 dan keyin o'sha xamir, zuvala, non tandirga o't qo'yib, nonni otam aravaga sanab 80 ta 100 tani olib chiqib ketardi bozorga. Ertalab issiqda nonushtaga odamlar olib chiqsin, dalaga ketayotganlar olib ketadi deb. Keyin 2-3 ta onamni biz soat 8 gacha 5 tandir nonni onam rahmatli yopib bo'lardi. Undan keyin o'sha tandirxonani shipirib, suv sepib, tozalab, soat 7:30 da maktabga chiqib ketardik. Qaytib kelib, o'sha onamni yaragan, yaramagan ishlarni o'zimiz qilardik. Undi gardi, g'o'zapoyani changi biz qilib tayyorlab qo'yardik va kechki ovqat soat 8 gacha dars qilib uxlardik. Keyin dam olib soat 2-3 dan keyin 2-3 dan ota-onam o'rgatardi. Saharda Xudodan nima tilasang, shuni Xudo beradi deb. Boshlang'i sinfda o'qiyotganimda qaysi kasbni tanlashni bilmasdim. 5-chi sinfda o'qiyotganimda hind kinofilmlari rasa rivojlangan. O'sha paytda Lola Xatam va degan hindshunos olima ayol bo'lgan. O'sha davrada o'ng va chop tomonlarida, chap tomonlarida hindshunos kinofilm aktyorlari bilan bemalol muloqotda bo'lib gaplashganda men ham o'sha Lola Xatamga o'xshashni rosa-rosa arzu qildim. Keyin men o'qiyadigan maktabda hind tili yo'q edi, nemis tili edi. Keyin nemis tili bo'lsa ham bir kun shunaqa bo'laman deb xorij tiliga qiziqib qoldim. Keyin natijada nemis tili fanini mahkam ishladim. Shu bilan nemis tili olimpiadalariga qatnashdim, viloyat olimpiadalarining g'olibi bo'ldim. Lola Xatamovaga o'xshay olmasam ham hindshunos bo'lolmasam ham nemis tili faniga qiziqdim. Olimpiadalarda g'olibi bo'ldim va Namangan davlat universitetiga 76 yil qadam qo'ydim. Va o'sha yili Namangan davlat universitetiga kirib ketdim. 81 yil tugatdim universitetda. So'ngra o'sha Mingbuloq tumaniga o'zimni o'qigan 10 yil o'qigan maktabimda, u paytda maktablar 10 yillik edi. 10 yil o'qigan maktabimga borib mendan keyingi sinflarga darsga kirdim. Keyin darsda bolalarimni qiziqtirdim. Xorijiy davlatlarga tanlovlar bo'ldi. Xorijiy davlatlarga tanlovlar bo'lib,
1999 yil Goethe Germaniya tajriba almashuv akademiyasi Deutsche Akademische Austauschdienst degan programmaga hujjat topshirdim. Ana shu joyda o'tib ketib, bir oy Germaniyani Hamburg shahrida malaka oshirib qaytdim. Germaniyadagi dars o'tish usullarini Mingbuloq tumanida ommalashtirdim va darsim respublikada ommalashdi. 2011 yil Samarqandda ona va bola yili o'sha paytda. Samarqand Urgut shahrida ona bola yiliga atalgan o'qituvchilar ko'rik tanlov konkursi bo'ldi. Ana shunda g'olib chiqib, xalq ta'limi a'lochisi unvonini oldim. 2008 yil nemis tili o'qituvchilarini yil o'qituvchisi tanlovi joriy qilindi. Ana shu tanlovda ham qatnashib, respublika yil o'qituvchisini g'olib bo'ldim. Ana shunda men do'stlik ordeniga erishdim, muvaffaqiyatga erishdim. 1981 yildan beri 13-chi sonli umumta'lim maktabda nemis va ingliz tillaridan dars berib kelyapman. Endi bolalarim fanimga qiziqtirdim, bolalarim o'zlari ham qiziqdi. Shu fanimni orqasidan baxt topdim, juda ko'p manbalarga erishdim. 2008 yil do'stlik ordeni oldim. 2016 yil 1 sentabr O'zbekistonimiz mustaqil kuniga esdalik nishoni oldim. 1 oktyabr o'qituvchilar kuni munosabati bilan prezidentimiz farmoniga asosan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi unvonini oldim. Bu unvon bejiz bo'lmagan. Bu unvonning tagida qancha-qancha mehnatlarim bor. Oilada 3 nafar farzandim bor. 2 o'g'il va 1 qiz. Katta o'g'lim Germaniyada Munchenda universitetni tugatib, hozir BMW zavodida ishlayapti. Kichkina o'g'lim Yaponiya davlatining Nagoya shahridagi universitetni tugatib, Tokio universitetining magistraturasiga topshirmoqda. Qizim rus tiliga ixtisoslashgan 14-chi maktabni namunali o'quvchilaridan. Baxt deganda sog'lik, xotirjamlik, tinchlik bu baxtim. Yana baxtni turi ko'p. Baxt farzandlarim orzusiga yetganda bu meni baxtim. O'zim niyatimga yetsam, bu ham meni baxtim. Irodam mustahkam, lekin qiyinchilikni ancha yengdim. Nima qilib? Qiyinchilik ko'rgan kunlarim ham bo'lgan. Shuni endi ko'rgan qiyinchiliklarimni ayta olmayman. Nima qilib? U orqamda qolgan bo'lsin. Ko'rgan qiyinchiliklarimni unutdim. U ko'rgan qiyinchiliklarim qanaqa bo'lgan. Yaqinda turmush o'rtog'im 1 yil bo'ldi o'tib qoldilar. Ular bolalarni huzurini ko'ra olmadilar. Ana shu endi bolalarim o'qib huzur holatiga kirganda yetdim degandek qildi. 15 yorug' 15 qorong'i dedilar. Shu men ham endi yorug' kunlarga chiqqanim kim bo'lsam shu keyingi avlodga bizni hozirgi yoshlarimiz biz ko'rgan kunni ko'rmasin. Yaxshilikni ko'rishaversin. Mana hozir men eng baxtiyor onaman. Hozir 35 yil ishlamay qo'yishni tasavvur qila olmayman. Ertalab oilam tinch, xudoga shukr, zamonimiz tinch. Ertalab yaxshi kayfiyat bilan maktabga boraman, maktabda jonajon maktabimga boraman va u yerda qadrdon o'quvchilarimni ko'raman. Ularni ko'rsam, yanada kayfiyatim ko'tariladi va darsimni mustahkamlab o'tsam, men charchog'im chiqadi. Va uyga kelib, har kungi hayot turmush tarzi davom etadi. Ayolning joni 40-taligi rost. Ayol hamma narsaga chidamli. Ayol hamma narsani ko'taradi. Ayol uchun eng katta baxt oilasini xotirjamligi. Farzandlarini sog'ligi va ularni murod maqsadiga yetishi ayol uchun eng katta baxt. Bir narsaga harakat qilsam, men oson narsadan qochaman. Qiyin narsani yengsam, oson narsa yo'limda. Inson dunyoga kelibdiki, o'zidan yaxshilik qoldirish kerak. Yillar o'tadi, vaqtlar o'tadi, qilgan yaxshiligimiz esda qoladi. O'zini qilgan yaxshiligini eslamasdan, birovni qilgan yaxshiligini esdan chiqarmaslik kerak.